ustoz qaynotamning o'g'li yo'q barcha farzandlari qiz qaynotam uylarni menga bermoqchilar meni uylariga borib <laughs> yashashimni so'rayaptilar <laughs> <laughs> agar <laughs> men uylariga borib <laughs> yashasam qolgan qizlarning haqqini yegan bo'lmaymanmi bismillah vassallotu vassalam ala rasulullah bad bunday holatda agar qaynotani ehtiyoji bo'layotgan bo'lsa borib ichi kuyov deydiku bizda ichki kuyov bo'lib yashasa qizlarni haqqini yeyish bo'lmaydi modomiki qaynota o'zi tirik paytida o'zini mulki bu o'zini milkida xohlagan kishini olib kelib turib o'shani yasha o'zini ehtiyojiga qarab qilayotgan bo'ladi bu hech qanday birovni haqqini yeyishga kirmaydi chunki qaynotani o'zi ruxsat bergan bo'lib turibdi ammo agarda mana shu xuddi shunday holat bo'lib turib qaynota dunyodan o'tgan bo'lsa unda borib siz yashasangiz o'sha joyga ana unda ularni boshqa qaynsingillarni haqqini yegan bo'lasiz chunki qaynota o'lgandan keyin u uyni meros qilib qizlar o'rtasida bo'lishtirish kerak allohni kitobi rasulullo sunnatiga muvofiq qilib meros masalasida bo'linish kerak hozirgi holatda meros yo'q u yerda u qaynotani milki bo'lib turibdi qaynotani o'zini milki bo'lib turgandan keyin o'zi xohlagan kishisiga masalan sizga rozi bo'lib turib shu yerga kelib yashang deyapti chunki sizga o'sha şey yashashligingizga ularni ehtiyoji bo'lishi mumkin chunki odatda qizlari ko'p bo'lib nima chiqib ketgandan keyin xizmat qilish kerak ularga bitta qizi kelib turib ularga xizmat qilib turishligini xohlaydi o'zlarini ehtiyoji bor o'sha ehtiyojdan kelib chiqib ularni ular ham shuni xohlab turgan bo'lsa siz borib uni yashasangiz bu yerda boshqa qizlarni haqqini yeyapti degan gap bo'lmaydi chunki ularni haqqi o'zi sobit mas u ularni haqqi qachon sobit bo'ladi qaynota o'lsa agar qaynota dunyodan o'tsa meros bo'yicha tarqatilishi kerak ana o'shanda siz borib yashab tursangiz birovni haqqida yashab turgan bo'lasiz allohu alam